السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dünyanı qayırda bölsek biz Allah'ta tavhidini esten çıkarmaylık. Bu tavhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Aziz Müslüman birodarlarım, bugünkü meni gapiradigan mavzuyum bu yosh balani Müslüman insonni farzandini qanday tarbiya qilish kerak. Velhamdülillah. Mana hozir biz ko'p narsani guvohi bo'lganmiz. Nima uchun bizni farzandlarimiz Alloh taolani tanimaydi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tanimaydi. Qaysi dinda tug'ilganini ko'p farzandlarimiz bilmaydi. Va ota-onasiga mehri yo'q, onasiga mehri yo'q, opasiga va singillariga nima sababdan? Buni hammasiga sabab u islom tarbiyasini ko'rmagan. Bismillahirrohmanirrohim, ana endi boshlaymiz. Biz subhanalloh farzandlarimizni urmasdan, qo'pol muomala qilmasdan chiroyli yo'lda, chiroyli munosabat yo'lda 6 yoshdan, 7 yoshdan Allohimizni tanitishimiz kerak. Robbimiz kim? Bizni kim yaratgan? Va bizni dinimiz nima? Islom dini. Va bizni sevimli payg'ambarimiz kim? Muhammad sallallohu alayhi va sallam deb. Asta-asta qizmi, o'g'ilmi ana shunday qilib tarbiya berib kelish kerak. Chiroyli yo'l bilan. Va harom nima? Halol nima? Ana shunday o'rgatib tarbiya qilib kelishimiz kerak. Mana shu yo'lda ko'p xatolar bo'ladi. Qaysi musulmon birodarimga yo singlimga Alloh taolo bitta farzand bersa, o'sha farzandni otasi islom tarafdan tarbiya qilaman desa, xotini yo'l qo'ymaydi. Qo'ying, yosh balani psixologiyasini buzmang dedi. Katta bo'lsa o'zi namozxon bo'lib ketadi, yaxshi bo'lib ketadi dedi. Lekin bu xato. Bunga yo'l qo'ymanglar. Yosh balani yoshligidan tarbiya qilib kelishimiz kerak. Va ko'p singillarimiz qizlarni hozirdan jinsi kiyishga o'rgatadi. Torkin kiyishga. Qachonki o'sha qiz katta bo'lsa, tor shim kiyib yurgan qiz katta bo'lsa keng ko'ylak kiya olmaydi. Mana bu ham bir katta xato tarbiyada bu ham. Qizlarimizni chiroylikni kiyintirishga o'rgataylik. Hattoki hijobni yoshligidan, qaysi yoshdan farz. Bizi ko'p onaxonlarimiz erga tegsang hijob kiyasan, hozir kiyma, o'qishga kirishing kerak, sovchilar kelmaydi deydi. Auzu billah, unaqa tarbiya qilmanglar, unaqa tarbiya bermanglar. Bu katta xato. O'g'il bolani ham shu. Hali yosh, katta bo'lsang o'qib olasan deydi. Yo'q. Yosh balani psixologiyasini mana shunday tarbiya qilishimiz kerak. Mana sababda misol aytaman. Dehqonlar har bitta dehqon nima ekmansa o'shani mehr bilan parvarish qiladi. Masalan, uzumni olib qaraylik. Uzumga shunaqa mehr bilan qaraydiki, u uzumdan shunaqa shirin bo'ladiki, shunaqa ranglar kiradiki, chunki o'sha dehqon qaysi mevaga qaragan bo'lsa, ana shunday shirin va chiroylik bu meva bo'lib o'sadi. Hattoki daraxtlar ham, gullar ham shu. Agar bironta daraxtni parvarish qilaman desa, niholini sal qishiqroq qilib, beqa burab baylab qo'ysa o'sha qishiq bo'lib o'sadi. O'shanga qarab daraxt o'sadi. Farzandlar ham shu. Agar biz farzandlarimizni yaxshi aqida bilan, yaxshi tarbiya qilib o'tsak, inshaalloh hosilini ko'ramiz. Islom aqidasida.
payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'proq sahobalarni, yosh sahobalarni yoshliklardan tarbiya qilib, yoshliklardan tavhid bilan da'vat qilib kelganlar. Bulardan qaysi sahobalar? Yosh sahobalar: Anas ibn Malik, Sulayman Farsi. Bularni kim tarbiya qildi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam yoshligidan bu harom, bu halol, bu Robbimiz, bu Allohning rasuli, bu hadislar mana shunday qilib tarbiya qilib kelganlar sahobalarni. Alhamdulillah. Qiyomat kuni biz mas'ul bo'lamiz. Qaysi farzandlarimizga qanaqa tarbiya qildikmi, biz mas'ul bo'lamiz. Qaysi farzandim johil yo'lga kirib ketgan bo'lsa, unda kim? Biz mas'ul bo'lamiz. Subhanalloh. Qur'oni Karimda Suratul At-Tahrim 6-chi oyatida subhanalloh, o'sha oyatni agar ochib o'qisalaring, bu oyat xos ota-onalarga nozil qilingan. U yerda nima deyapti Allohimiz? Ey menga iymon keltirganlar, o'zlaringni olovdan qutqaringlar va farzandlaringni. Bu Qur'onni ma'nosi juda ham ta'sirli va ma'noli. Ya'ni biz Alloh taologa iymon keltirdikmi, o'zimizni va farzandlarimizni do'zaxga tiqmaylik. Ertaga farzandlarimiz do'zaxda kuysa, bunga kim sababchi bo'lib qoladi? Biz ota-onalar. Agar farzandlarimizni chiroyli tavhid bilan tarbiya qilsak, bizga do'zax harom bo'ladi inshaalloh. Musulmon birodarlarim, men sizlarga qisqacha qilib tushuntirib berdim. Farzandlarimizni chiroylikni tarbiya qilaylik. Hech kimda farzandi nohaq yo'ldan yurib ketmasin. Doim xursand bo'lib yuringlar. Hurmat bilan